Assalomu alaykum, hurmatli distribyutorlar. Men sizga hozir qanday qilib bizning yangi saytimiz orqali plan B bo'yicha xarid qilishni ko'rsatib o'taman. Plan B bo'yicha xarid qilish uchun biz birinchi o'rinda o'zimizning saytimizga kiramiz, ya'ni web.uz1.tns.com saytiga. Mana bu saytga kiramiz. Enterni bosganimizdan keyin biz saytga kirganimizda mana bu sahifaga o'tamiz. Bu sahifaning o'ng burchagida, mana bu burchagida YT degan knopka bor. Mana shu YT ni bosamiz. Mana bosdik. Bosganimizdan keyin bizdan ID raqam va parolimizni so'raydi. Bu yerga biz o'zimizning ID raqamimizni kiritamiz. Masalan, mana bunday qilib ID raqamni kiritdim. Parol degan joyga parolni kiritaman. O'zimning parolim, registratsiya qilgan paytimdagi parol. Mana shuni kiritdim. Kiritganimdan keyin YT ni bosdim. Bosganimdan keyin mana biz asosiy sahifamizga kirdik. Mana bu yerda Timur 123 deb yozib qo'yilgan va saytimizga kirdik. Kirganimizdan keyin ozgina pastroqqa tushsak, mana pastroqqa tushsak, plan B deb yozib qo'yilgan kruglishokning ichida. Shuni bosdim. Bosganimdan keyin bizga mana ozgina pastroqqa tushsak, mahsulotlarimiz ko'rsatib o'tilgan. O'zimizga kerakli mahsulotlarni belgilab olamiz. Masalan, deylik, ikkita cordyceps deylik. Mana ikkita bosganimizdan keyin cordyceps mana bu sahifaga o'tamiz. Количество degan joyiga ikkita deb ko'rsatamiz va добавить в корзину degan narsani bosamiz. Buni yopib turamiz. Agar yana tovarimiz bo'lsa, yana nimadir olmoqchi bo'lsak, назад degan narsani bosamiz. Ya'ni hamma kompyuterlarda yoki telefonlarda ham даже orqaga qaytish degan narsa bor. O'shani bosamiz. Mana bosdik. Yana o'sha boynaki tovarlarimiz ro'yxatiga kirdim. Masalan, deylik, yana 3 ta детский kalsiyni bosaman. Belgiladim 3 ta deb. Добавить korzinani bosaman. Bo'ldi, menga boshqa mahsulot kerak emas bo'lsa, перейти в korzinani bosaman. Yoki agar kerak bo'lsa, o'chirib turaman-da, nazadni bosib, mana nazadni bosdim-da, yana bitta fruktazanni ham belgiladim. Masalan, добавить korзину qildim, yopib turdim. Va mana bu o'ng burchagimizda korzinamiz ko'rsatib qo'yilgan mana. Savatcha. O'shani bosaman. Savatchamizdagi narsalarni bosgandan keyin mana tovarlarimiz ro'yxati ko'rsatilgan. Hammasi to'g'ri. 3 ta, 2 ta, bitta tekshirib ko'rdim. Agar купить для себя degani o'zimga xarid qilish, ya'ni boyna kirgan ID raqamga xarid qilish degani. Agar купить для других bo'lsa, birovga sotib berishim mumkin. Masalan, купить для других bo'lsam, mana bunday narsa kelib chiqadi. Bu joyga biz o'sha kimga sotib bermoqchi bo'lsak, o'sha odamning ID raqamini kiritamiz. Masalan, mana kiritdim. Kiritganimdan keyin проверитni esingizdan chiqmasdan bosish. Bosganlaringdan keyin uni familiya ismi kelib chiqadi. Unga qanaqa skidka berilayotganini ko'rsatadi. Ya'ni unda platinum karta borligini ko'rsatib o'tilyapti. Har bir tovardan necha so'mdan foyda qilayotganini ko'rsatib berilyapti. Ya'ni skidka berilayotganini ko'rsatyapti. Agar o'zimga bo'lsa, mana o'zimni bosaman, купить для себя-ni. Menda hech qanaqa skidka yo'q, shuning uchun skidkamni ko'rsatmayapti. Necha pul menga ekonom bo'lishini. Shuni купить для себя qilamiz hozir. Agar samovivz degani o'zim skladdan borib olib ketaman degani. Samovivz bo'lsa, samovizni bosaman-da, bizning Toshkent shahridagi ofisni belgilayman. Mana bu yerda bizga ko'rsatib beryapti. Mana shuni ustiga bitta bosaman bo'ldi. Mana bu yerda kelib chiqdi. Agar dastavka bo'lsa, dastavkani bosaman. O'zimga tegishli bo'lgan viloyatni belgilayman. Mana bossam, mana dastavka do degan joyga, masalan, город Toshkentni belgilayman. Toshkent shahrini belgiladim. Tak, belgilaganimdan keyin hammasi to'g'riligiga ishonch hosil qilganimdan keyin расчетni bosdim. Расчетni bosdim va masalan, mana bu yerda agar mana bu yerda kiritilmagan bo'lsa, adres dastavki. Обязательно adres dastavkini kiritinglar, tekshirib ko'ringlar. Chunki mana shu adresga, mana shu telefon raqamga dastavka qiladi. O'shaning uchun kiritishingiz zarur. Agar kiritilmagan bo'lsa, изменить adres dastavkini bosamiz. Bosganimizdan keyin новый adres deb belgilab ko'rsatib qo'yibdi bizga. O'sha новый adresni bosamiz. Hamma o'zimizga kerakli ma'lumotlarni to'ldirib chiqamiz. Ism, sharif, familiya, telefon nomeri. Mana shu telefon nomeri kiritgan paytlarda adashmanglar. Shu telefonga kuryer dastavka qilish uchun telefon qiladi. Uyingiz yoniga kelgandan keyin telefon qiladi. Sizga aloqaga chiqish uchun kerak bo'ladi.
O'zbekiston davlati belgiladim. Provinsiya degan joyda o'sha o'zimni viloyatimni belgilayman. Masalan, mana Qashqadaryo oblast deb belgilayman. Masalan, город degan joyga Qarshi shahrini belgilayman. Masalan, Qarshi shahrini belgiladim. Qarshi deb yozdim. Улица, ya'ni ko'cha nomi, dom nomeri, подъезд, kvartira nomeri. Agar hammasini to'ldirib chiqqanimizdan keyin сохранить degan knopkani bosamiz. Saqlanchi bosganimizdan keyin mana bu yerda o'sha agar tergan narsamiz kelib chiqsa, bu degani to'g'ri, mana shu adresga boradi degani. Platejный adres degani to'lov adresi. Bunga ham xuddi dostavka adresida nima tergan bo'lsak, o'shani terib chiqamiz. Ya'ni izmenить bosamiz, yangi adres kiritamiz, kiritilmagan bo'lsa va yana xuddi shu narsani to'ldirib chiqamiz. To'ldirib chiqqanimizdan keyin сохранить knopkasini bosamiz. Bosganimizdan keyin o'sha adresimiz kelib chiqadi. Bizda уже to'ldirilgan, shuning uchun har safar to'ldirish shart emas bu narsani. Adres dostavkani har safar tekshirib qo'ysangiz bo'lgani. Pastga tushamiz. Pastda mahsulotlar soni to'g'ri. To'g'ri bo'lgandan keyin summani tekshirib ko'rdim. Dostavka Toshkent shahrida 18 ming so'm deb ko'rsatib qo'yibdi. Umumiy summani ko'rsatib qo'yibdi. Hammasi to'g'ri bo'lsa, mana bu yerda я прочитал и принимаю вышеуказанные условия deyapti. O'shani belgilayman. O'qib chiqdim, shartlarini ko'rib chiqdim, xato yo'q degan. Yo'q bo'lgandan keyin передать заказ knopkasini bosaman. Bosganimdan keyin bizda как всегда o'sha plastik karta ma'lumoti bo'yicha UPay bo'yicha platformamiz kelib chiqadi. Mana shu UPay ni bosamiz va o'zimizning shaxsiy qaysi plastik karta orqali to'lov o'tkazmoqchi bo'lsak, o'sha plastik karta ma'lumotini kirgizamiz. Masalan, plastik karta raqami. Masalan, kiritamiz. Plastik kartamiz raqamini masalan deylik, mana shunaqa raqam deylik. Uning amal qilish muddati o'sha plastik kartamiz ustiga yozib qo'yilgan. Masalan, mana belgiladik. O'zimiznikini. Telefon raqami, ya'ni mana shu karta egasining telefon raqami. Karta egasining raqamini kiritamiz. Kiritganimizdan keyin o'sha plastik karta egasining ismi sharifi. Mana Timur Safarov deb masalan qilib ko'rsatyapman. Belgilaganimizdan keyin оплатить сейчас degan knopkani bosamiz. Men hozir to'lov o'tkazmayman, shuning uchun оплатить сейчас bosib o'tirmayman, sizga ko'rsatib o'tirmayman. Оплатить сейчас bosganimizdan keyin bizda kod подтверждения degan narsa okno chiqadi. Mana bu yerda bitta oynacha, o'sha oynaga biz mana bu tergan telefon raqamimizga kelgan SMS kodni, o'tda kod yoziladi SMS da, o'sha kodni mana shu bizdan talab qilinayotgan joyga teramiz va заказать degan knopkani bosamiz. Bosganimizdan keyin bizga to'lov muvaffaqiyatli o'tdi, zakaz nomeringiz mana bu deb ko'rsatilgan bo'ladi. Mana shu nomer zakaz nomerimizni eslab qolinglar, yozib qo'yinglar, yo biron joyga saqlab qo'yinglar. Bu kerak bo'lib qolishi mumkin kelajakda. Mabodo kerak bo'lib qolishi mumkin. Bo'ldi. Hammaga e'tibor uchun rahmat.